Oy Roshanbek, ukam, qale yaxshi ketyaptimi sizlar? Ha. Albatta, qale yallara kelle bari, men qare. Hamma yonichi zakonni qiling, xo'pmi? Ani bergan pullar hammasini o'zini rozi qilgin, tushundingmi? Oy bu nikoh to'y, tushunding? Qiyil, bari, sal tushsam kelib qoldi. O'sha yerga joylashaveringlar. Ichkariga pavilon qilib qo'yganmiz. Hammasini mixtay qilgin, tushundingmi? Hamma rozi bo'lib ketsin. O'sha? Bo'ldi, xo'p aka. Bitirsan, hizi kelyapti-da senda. Yo'q. Qamasa? Yo'q. Davay. U chiroyli o'tyapti-da, baxtli bo'lsin ikki yosh. Zo'r, menga qaray, domla, gap bo'lib qochmaydi. Nech pul bo'ldi shu xizmat? Yo'q, shart emas. Menga qaray, o'zi tugunga nech pul qistir ekan deb poylab turasizlar-ku, takamtanlik qilishingizga balo bormi? Nima deganingiz bu? Ilmni pulga sotmaymiz biz. Okajon, bizga xizmat haqqini berib olsangiz, ofitsiant bilan oshpazlikka 4 million so'm bo'pti. Qanaqa 4 million? Tilingni bir chekkasidan chiqib ketadi, bormi? Menga ofitsiantlarning xizmati yoqmadi, oshpazing yaxshi bo'lsa ham, bormi? 2 million beraman, rozi bo'lgan. O'zi sanchi qanaqa odam bo'lding? Qanaqa odam bo'lding deyapman? Nima qildim men, aka? Nima qildim? Men senga nech pul beruvdim? Oshpazga, to'yxonaga nech pul beruvdim? Nimaga pulini arra qilasan? Nimaga? Sizni o'ylab qildim shu ishni, aka. Nimaga ani o'ylaysan? Yoningizdan ketmasin dedim. O'sha pulni oladi baribir. Boshqa odam unaqa pul bermayapti-ku. Siz oshiqi bilan berib tashlaysiz hammasiga. Kerak bo'lgandan keyin beriladi. Gaplashilgan. Labs qilingan ustida. Menga qara Roshan, bitta narsani aytib qo'yay senga. Bilmayman qanaqa dunyo qarashdasan, lekin birovni norizo qilib, bolalaring ham, o'zing ham hech qachon rohat farohat ko'rmaysan. Tushundingmi? Tushundim aka, tushundim. Menga qara, mat bo'lsang, olib bor ber pulni. Xo'p aka. Odam degan hayron, shuncha xizmatini qilas, pulga kelganda mana shunaqa o'tirib qo'yishadi. Uni qo'yib turing, domlaning pulini bermadi-ku. Odamning hisob bersin.